Просто xayolimga kelib qoldi va hisoblab ko'rdim. Qaranglar. Quyosh bizdan 149.597.900 km uzoqlikda. Yorug'lik tezligi 299.792 km/soatga teng. Keling, endi hisoblab ko'ramiz buni. Quyoshdan chiqayotgan yorug'lik yergacha kelguncha qancha vaqtda yetib keladi? 149.597.900 bo'lamiz 299.792 ga. 499 soniya chiqdi. Keling, endi buni minutga bo'lamiz. Gidetta 8.5 daqiqa ekan. Da, bu narsani oldin fizika, astronomiyada ham o'tganmiz, lekin meni boshqa narsa qiziqtiryapti. Endi qaranglar, yerga eng yaqin bo'lgan yana bir yulduz bor, Proxima yulduzi quyoshdan keyin albatta Kentavr yulduzi deyishadi. 40 trillion kilometr uzoqlikda joylashgan ekan. Keling, shuni hisoblab ko'ramiz. Mana 4 trillion, mana bu 40 trillion bo'ldi endi. Buni bo'lamiz yorug'lik tezligiga. 299.792. Buni bo'lamiz daqiqalarga, buni bo'lamiz soatlarga, buni bo'lamiz kunga, buni bo'lamiz oyga, buni bo'lamiz yilga. 4.5 yil, 4 yil 3 oy. Shunda kelib chiqyaptiki, 4.5 yil oldin porlagan yulduzni biz hozir ko'ryapmiz. Balki o'tgan yil u yo'q bo'lib ketgandir. Bu eng yaqini edi. Eng uzoqlari bor. 400 yil oldin porlagan yulduzlarni endi ko'rayotgandirmiz. Qizig'i, balki hozir ular yo'qdir.